Keyingisi bu vitamin B6. Bundan tashqari ikkinchi nomi demak piridoksin ham deb ataladi. Piridoksin ham organizmdagi juda ham muhim vitaminlardan ko'plab reaksiyalarda ishtirok etadi. Organizmga tushgandan keyin bu piridoksal fosfatga aylanadi. Ya'ni aktiv formaga o'tadi. Yuqorida aytgandek, vitamin B6 organizmda piridoksal fosfatga aylanadi va o'z vazifasini bajaradi. Ayni bu vitaminimizni ahamiyati ALT va AST fermentlarini, ya'ni alanin aminotransferaza va aspartat aminotransferaza fermentlarini normal ishlab turish uchun organizmda juda ham muhim. Ya'ni biz ko'pincha eshitganmiz, ya'ni jigarda AST, ALT oshibdi degan tushunchani, ya'ni jigarda mana shu fermentlarni normal ishlab turish uchun bizga aynan mana shu vitamin B6 kerak. Ya'ni amino guruhni bir moddadan ikkinchisiga ko'chirib o'tkazishda juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bundan tashqari yana dekarboksilanish reaksiyalar, ya'ni bir moddadan karboksil guruhni chiqarib yuborishda muhim ahamiyatga ega. Va bundan tashqari glikogen fosforilaza fermentini, ya'ni glikogenni parchalanib glyukoza hosil qilib berish uchun ham juda ham muhim. Bundan tashqari bir necha xil aminokislotalarni sintezda ham ishlatiladi, ya'ni glutatianin, sistatianin va gem sintezida ham muhim ahamiyatga ega. Aynan mana shu gem sintezida qanday ahamiyat borligini ko'rib chiqamiz. Va yuqorida ko'rganimizdek niasin, ya'ni vitamin B3 sintezi uchun ham juda muhim ahamiyatga ega. Gistamin uchun muhim ahamiyati bor va neyrotransmitterlardan serotonin, epinefrin, norepinefrin va dopamin hamda GABA kabi deyarli hamma neyrotransmitterlarni sintez uchun, ya'ni nerv sistemasi uchun juda ham muhim ahamiyatga ega. Yetishmovchiligi natijasida birinchi navbatda bizda konvergens, ya'ni suturgi holati kelib chiqar ekan, ya'ni tanani etnik qisqarib bo'shashishi, hushini yo'qotishi, umuman qaraydigan bo'lsak suturgi holati kelib chiqar ekan. Agarda bu vitamin yetishmaydigan bo'lsa, odam juda ham jahldor, hyper irritability holatiga uchraydi. Ya'ni yuqorida ko'rganimizdek ko'plab neyromediatorlar tarkibiga kirishi hisobiga va periferal neyropatiyaga sababchi bo'lib qolar ekan. Buni yetishmovchiligi ko'pincha izoniazid va oral kontratsepsiyalar aynan mana shu vitamin B6ni yuqorida ko'rganimizdek izoniazid vitamin B6ni aktiv formaga o'tishiga qo'ymaydi. Shuni hisobiga vitamin B6 nervlar normal shakllanishga ishtirok etolmaydi. Shuni hisobiga periferal neyropatiya, ya'ni periferal, ya'ni qo'l oyoqlarda burning sensation, sezuvchanlik kamayishi, keyin yana proprioretseptorlarni kamayib ketishi, shu kabi holatlardan ketishi mumkin ekan. Keyingisi bu sideroblastik anemiya. Ya'ni bu kasallik gemoglobin sintezini buzilishidan namoyon bo'ladi. Shuni hisobiga temir ko'payib ketgan. Buni hozir batafsil gaplashamiz. Mana gem sinteziga e'tibor qiladigan bo'lsanglar, suksinil-kor va glisin ikkalasi birikib, oxir-oqibat ferroxerataza hosil qilgan va bu ferroxerataza temir bilan birikib gem hosil qilgan. Bizga mana bu qismlarni o'zi qarashimiz shart emas, faqatgina aynan mana shu gem sintezi uchun muhim bo'lgan bir ferment bor, alosintetaza fermenti. Uni normal ishlab turishi uchun demak B6 vitamini aktiv formasi kerak. Aynan mana shu vitamin B6 organizmda kamayib ketadigan bo'lsa, alosintetaza normal ishlamaydi. Alosintez normal ishlamagandan keyin gem hosil bo'lmaydi. Eritrotsitlari va eritrotsitlar tarkibida demak protoporfirin 9 moddasi oxir-oqibat hosil bo'lib, oxirida temir bilan birikishi kerak. Aynan mana shu protoporfirin 9 temir bilan birikmagan hisobiga eritrotsitlar tarkibida temir ko'payib ketadi va
Bu temir keyin ertasiklari saydiroblastlar, ring aylanib saydiroblastlar ko'rinishda to'planib qolar ekan. Mana va hokazo ertositlar atrofida to'planib qoladi. Ya'ni vitamin B6'mizning ahamiyati shunchalikki, gen sintezi, ya'ni ertositlar tarkibiga kiradigan gen sintezi uchun ham juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Keyingi vitaminimiz bu vitamin B7 yoki biotin ham deb ataladi. Ana endi bu demak karboksillanish reaksiyalari juda muhim ahamiyatga ega, ya'ni moddalarga bitta karbon guruhini qo'shib berar ekan, ko'rib chiqamiz qaysi reaksiyalarda muhim ahamiyatga ega. Birinchisi bu demak piruvat karboksilaza fermenti, ya'ni piruvatga bitta karbon guruhni qo'shish hisobiga, ya'ni biotin ishtirokida karbon guruhi qo'shiladi va 3 ugleroddan 4 uglerodlik oksalasetat hosil bo'ladi. Keyingisi bu demak asetil CoA karboksilaza, ya'ni bular yog' kislotalari sintezida muhim ahamiyatga ega. Ya'ni asetil CoAga bitta karbon guruhi qo'shish hisobiga demak malonil CoA hosil bo'ladi va bu malonil CoAdan keyinchalik yog' kislotalari sintezlanadi. Keyingisi propanil CoA karboksilaza, bu ham yog' kislotalarini aminni sintezda emas, aksincha parchalanishida, oksidlanishida va shoxlangan zanjirli amino kislotalar parchalanishida juda muhim ahamiyatga ega ekan. Ya'ni misol uchun oladigan bo'lsak, propanil CoA o'ziga karbon hidratni biriktirish hisobiga metil malonil CoA hosil qiladi. Umuman olganda, bu propanil CoA ko'proq mana bu amino kislotalarni parchalanishdan hosil bo'lgan mahsulot. Bu propanil CoA keyinchalik metil malonil CoAga o'tadi. Bu metil malonil CoA ham keyinchalik keyingi mahsulotlarga parchalanib, oxir-oqibat Krebs sikliga kirib boradi. Ya'ni amino kislotalarning parchalanishi va yog' kislotalarining oksidlanishi uchun ahamiyati katta ekan. Vitamin B7'mizda. Vitamin B7 yetishmovchiligi kamdan kam uchraydigan holat, relatively rare degan kamdan kam uchraydigan kasallik. Simptomlariga dermatit, enterit, dermatit terining yallig'lanishi, enterit ichak qishloq qavatining yallig'lanishi, alopetsiya soch to'kilishi kabi simptomlarga sababchi bo'ladi. O'zi uni yetishmovchilik kamdan kam holatda uchrasa ham qaysi holatlarda kelib chiqadi? Birinchisi bu uzoq vaqt antibiotik qo'llash hisobiga ichakda so'rish xususiyatini, absorpsiya xususiyatini buzib qo'yadi, shuni hisobiga kelib chiqishi mumkin. Bundan tashqari yuqorida ko'rayotganimiz ko'p miqdorda tuxum oqini iste'mol qilish ham sababchi bo'lib qolar ekan. Ya'ni tuxum oqi tarkibidagi abidin oqsili vitamin B7 ga bog'lanib olib, uni absorpsiya qilishiga yo'l qo'ymaydi. Vitamin B9 yoki foliy kislota folat. Bu vitaminimiz DNK, RNK sintezida muhim ahamiyatga ega. Ya'ni ular dihidrofolatni tetrahidrofolatga o'tkazishda muhim ahamiyat kasb etadi. Ya'ni e'tibor qiladigan bo'lsanglar, dastlabki mavzularda ko'rib chiqqandek buni ya'ni nukleotidlar sintezida muhim ahamiyatga ega. Misol uchun deoksiyurinizin monofosfatdan deoksiytimidin monofosfat hosil bo'lishi uchun bizga aynan mana shu foliy kislota kerak. Foliy kislotamiz dihidrofolatdan tetrahidrofolatga o'tkazadi. Aynan mana shu dihidrodan tetrahidroga o'tkazish uchun bizga dihidrofolat reduktaza kerak va uni normal ishlab turishi uchun bizga foliy kislota kerak bo'ladi. Tushunarli.
Qayerlarda ko'proq uchraydi bular? Ya'ni sabzavotlar tarkibida ko'proq uchraydi. Bulardan tashqari yana ichakdagi normal mikroflora hisobiga ham ishlab chiqariladi. Ya'ni turli xil ichakdagi bakteriyalar hisobiga ham ishlab chiqarilar ekan. Ingichka ichakdagi iyun qismidan so'raladi ko'proq B9, B12 aksincha ilium, ya'ni yonbosh ichakdan so'raladi B12 vitamin, B9 iyundan so'raladi. Bularni zaxirasi B9 ga nisbatan kamroq, rezerv kamroq uchraydi bularda va jigarda zaxiralanadi va 3-4 oyda bularning zaxirasi tugaydi. Hayotda ham, savollarda ham ko'proq bizga aynan mana shu vitamin B9 va vitamin B12 ni o'zaro solishtirib so'raladi klinikada ham. Yetishmovchiligi natijasida bizda makrositlar megaloblastik anemiya yuzaga keladi. Ya'ni eritrotsitlarimiz normaga nisbatan kattalashib ketar ekan. Vitamin B9'imiz o'z vazifasi demak yadroni yetiltirish, nuklein kislotalarni sintez qilish kabi vazifalarni bajaradi. Aynan mana shu vitamin B9 yetishmovchiligi hisobiga bizda demak DNK'miz normal sintez bo'lmaydi. DNK normal sintez bo'lmagandan keyin bilamiz eritrotsitlar yadrosi bo'lmaydi. Eritrotsitlar yadrosi ma'lum bir davrgacha yetilib borib, keyin yo'qolib ketishi kerak. Lekin mana shu vitamin B9 kamayib ketish hisobiga yadrosi juda ham sekin voyaga yetadi va u yo'qolib ketishi ham sekinlashadi. Shuni hisobiga normada yadro bo'lmaydigan bo'lsa, bularda ma'lum bir miqdorda yadro kattalashib saqlanib qoladi va shuni hisobiga ular gohida sitoplazmaga nisbatan ham kattalashib ketishi mumkin. Shuni hisobiga, ya'ni umuman olib qaraydigan bo'lsak, eritrotsitlar dastlab yetilishida ular hajmi katta bo'ladi, keyinchalik ixchamlashib yadrosini yo'qotib kichiklashadi. Aynan bizda mana shu eritrotsitlar yetilish uchun zarur bo'lgan vitamin B9 kamayib ketgandan keyin ularni yetilishi ham kechikib ketadi. Kechikish hisobiga ular normaga nisbatan katta bo'lib qoladi. Shuni hisobiga demak makrositlar megaloblastik anemiya kelib chiqadi ekan. Bundan tashqari boshqa B guruh vitaminlar singari glassit ga sababchi bo'ladi va bular nevrologik simptomlarga sababchi bo'lmaydi. Vitamin B12 esa aksincha sababchi bo'lib qoladi. Bu haqida hozir alohida sxema bo'lib ko'rib chiqamiz, nima uchun nevrologik simptomga sabab bo'lmasligi. Bizda metil malon kislota degan aminokislotamız bor. U keyinchalik metil malonil-CoA, suksinil-CoAga o'tib, keyinchalik u ham Krebs sikliga qo'shilishi kerak oxir-oqibat. Aynan mana shu metil malonil-CoA, suksinil-CoAga o'tish uchun bizga vitamin B12 kerak. B9 kerak emas. Ana endi yana bitta aminokislotamız bor. Bizda bu gomocystein deyiladi. Bu gomocystein metioninga o'tishi kerak. Bu uchun bizga kerak bo'ladi ham vitamin B9, ham vitamin B12. Ya'ni ikki xil reaksiyani ko'z oldiga keltiradi. Ikki xil aminokislotaning metabolizmi, ya'ni metil malon kislota va gomocystein. Metil malon kislotani oxir-oqibat Krebs sikliga qo'shilib ketish uchun bizga faqatgina vitamin B12 kerak. Ya'ni gomosisteinni metioninga o'tib, o'zini siklini davom ettirish uchun ham vitamin B12 ham vitamin B9 kerak. Mana. Bermagan yaxshi. Xullas, agar bizda vitamin B9 yetishmaydigan bo'lsa, vitamin B9 yetishmay qolsa organizmda faqatgina gomocystein miqdori ortadi. Metil malon kislota miqdoriga ta'sir qilmaydi, chunki vitamin B9 uning metabolizmida ahamiyati yo'q. Aynan vitamin B12 yetishmaydigan bo'lsa, ham gomocystein miqdori ortadi, ham metil malonik kislota miqdori ortadi. B12 yetishmaydigan bo'lsa. Aynan mana shu vitamin B12 yetishmovchiligi hisobida bizda metil malon kislota va metil malonil-CoA kabi moddalar organizmda ko'payib ketadi. Organizmda ko'payib ketish hisobiga ular
nerv hujayralariga miyelin qavatiga borib to'planadi va bu moddalar miyelin qavat uchun toksik hisoblanadi. Miyelin qavatini yemiradi, degeneratsiya qiladi. Shu hisobiga demak nevropatiyalar kelib chiqadi. Tushunarli. Demak, faqatgina vitamin B12 yetishmovchiligi bizda neurologik simptomlar kelib chiqishiga sababchi bo'lar ekan. Ya'ni faqatgina mana shu ko'pincha neurologik belgilarga qarab turib vitamin B9, vitamin B12 o'zlari bir-biridan farqli vosita bo'ladi. Demak, neurologik simptomlar faqatgina vitamin B12 ga xos. Laboratoriyada faqatgina gomotsistein ortgan bo'ladi. Vitamin B9imizda metil monokislota miqdori normal turgan bo'ladi. Chunki faqatgina gomotsistein metabolizmida ahamiyati bor vitamin B9da. Vitamin B9da kamayib ketishi ko'proq xronik alkogol iste'mol qiluvchi insonlarda uchraydi. Bundan tashqari homiladorlik paytida ham vitamin B9 embrionni nerv sistemasi rivojlanishi uchun juda ham ko'plab sarf qilinadi. Shuni hisobiga vitamin B9 organizmda homiladorlik payti kamayib ketishi mumkin. Anina. Buni yetishmovchiligi bir necha xil dorilar natijasida kelib chiqar ekan. Misol uchun sudirgiga qarshi ishlatiladigan dori bu fenitain. Ya'ni fenitain buni vitamin B9 normal turgan bo'lsa ham uni vazifasini bloklab qo'yadi. Keyingisi bu trimetafrin. Bu ham demak foliy kislotani normal siklini buzib qo'yadi, ya'ni dihidrofolatdan tetrahidrofolatga yuqorida qo'ygan reaksiyamiz. Aynan mana bu dihidrofolat reduktazani demak trimetafrin bloklaydi. Shuni hisobiga demak foliy kislota miqdori normal turgan bo'lsa ham vazifa bajarolmay qolishi mumkin. Keyingisi metotrexatan hozirgina ko'rgan fermentimiz bloklaydi. Shuni hisobiga foliy kislota normal miqdorda turgan bo'lsa ham o'z vazifasini bajara olmasligi mumkin. Alina juda ham hayotda ham klinikada ko'p ishlatiladigan joyi. Ya'ni foliy kislotani homiladorlikdan 1 oy oldin iste'mol qilishni boshlash kerak. O'zimizda 3 oy oldin deyiladi. Bu yerda demak 1 oy oldin deyilgan. Demak 1 oy oldin iste'mol qilishni boshlash kerak. Ya'ni ko'pchilik faqatgina o'sha homiladorlik davrida ichish kerak deydi. Aksincha homiladorlikdan oldin boshlashimiz kerak. Demak, bu vitamin B9 ham homiladorlikdan oldin va homiladorlik davomida to'liq ichiladi. Agar yetishmovchilik kelib chiqsa homiladorlik paytida neural tube defects kelib chiqar ekan. Neural tube defects bu nerv trubkasini normal shakllanmasligi natijasida kelib chiqadigan kasalliklar. Misol uchun ba'zida vitamin B9 yetishmovchilik hisobiga orqa miyada turli xil defektlar bo'ladi. Misol uchun spina bifida degan kasallik bu, ya'ni o'rta pog'onasi va ochiq joy qolib ketadi, ya'ni to'liq orqa miyani himoya qilib turmaydi. Ya'ni orqa miyaning qaysi segmentida demak omurtqa suyaklari bo'lmaydi. Shuni hisobiga o'sha joy ochiq qolib ketishi mumkin yoki umuman bo'sh miya yuzini shakllanmay qolishi mumkin. Bu neural tube defekt. Chunki aynan mana shu neural trubkada ham bo'sh miya ham orqa miya hosil bo'ladi. Va bu neural trubka normal rivojlanish uchun bizga vitamin B9 kerak ekan. Savlabon. Savla bo'lsa yozinglar. Savla bo'lmasa uni ham yozinglar. Okey, savla bo'lmasa davom etamiz.
Keyingi vitaminimiz vitamin B12 yoki bu kobalamin ham deb ataladi. Da vitamin A xonadonlikda mumkin emas. Teratogen xususiyati bor. Demak, vitamin B12 bu kobalamin ham deb ataladi. Yuqorida ko'rib o'tganimizdek metianin sintetazi, ya'ni ekosistemda metianin hosil qilishda muhim ahamiyatga ega. Bundan tashqari metilmalonil CoA mutaza fermentida, ya'ni metilmalonic acid ishtirokidagi reaksiyada ham muhim ahamiyatga ega. Mana xuddi ana shu ikkita reaksiya uchun vitamin B12 zarurligi haqida gap ketyapti. Va DNK sintezida ahamiyati katta. B9 ham B12 ham DNK sintezida ahamiyati juda ham katta. Ana endi qayerlarda ko'proq uchraydi bular? Ko'proq bular hayvon mahsulotlarida uchraydi. B9 yuqorida ko'rdik, ko'proq o'simlik mahsulotlari, ya'ni sabzavotlarda ko'proq uchraydi. Faqatgina ichak mikroflorasi tomonidan sintez qilingan, ya'ni B12 vitaminini dastlabki mahsulotlari, ya'ni B12 ning prekursorlari hayvon mahsulotlari ishtirokida ichak sistemasi ichakka tushadi. Keyin ichakda mana shu mikroflora ishtirokida demak B12 vitamini yetkaziladi. Ana endi keyingisi nima deyapti? Site of synthesis in distal to site of absorption debdi, ya'ni sintezi, ya'ni misol uchun iyonum qismida sintez bo'ladigan bo'lsa, yuqorida aytgan mana mikrofloramiz iyonum qismida vitamin B12 ni sintez qiladigan bo'lsa, ana endi ilium qismida ana shu vitamin B12 so'riladi. Juda ham ko'p zaxirasi bor organizmda bu vitamin B12 3-4 yillik zaxirasi bo'ladi. Buni kamayib ketishi uchun 4-5 yil, kamida 4 yil vegetarian bo'lish kerak, ya'ni hayvon mahsulotlari yemaslik kerak. Yetishmovchiliklari turli xil kasalliklar natijasida kelib chiqadi. Ko'proq malabsorpsiya. Malabsorpsiya degani bu ichak orqali mahsulotlar so'rilmay qolishi. Birinchisi bu demak SPRU, ya'ni seliakiya kasalligi. Seliakiyani ko'rdik, ya'ni o'sha gluten oqsiliga nisbatan antitana shakllanadi. Bu shakllangan antitanalar ingichka ichak yuzasini zararlab tashlaydi. Ingichka ichak zararlangandan keyin o'z-o'zidan so'rilish yuzasi kamayib ketadi va vitamin B12 ham so'rilmay qoladi. Va enterit, ya'ni ingichka ichakda to'g'ridan-to'g'ri yaralanishi, turli xil infeksiyalar, autoimmun jarayonlar natijasida va yaralangandan keyin u yerdagi mikroflora ham kamayib ketadi, ichakda so'rish yuzasi ham kamayib ketadi va hokazo. Keyingisi bu defilabotrium labdum, ya'ni bu ham germent hisoblanadi. Bu ham demak ichak yuzasini egallab olib, kattaligi yirik bo'lgan hisobiga vitamin B12 ni so'rilishi uchun xalaqit berib qoladi. Keyingisi bu axlorgidriya, ya'ni H-xlor, ya'ni oshqozon shirasini kamayib ketishi hisobiga kelib chiqadigan holat. Ayni bundan tashqari yana intensiv faktorning ham yetishmovchiligi aynan mana shu vitamin B12 ni yetishmovchiligiga sababchi bo'lar ekan. Buni nima uchun sababchi bo'lishini ko'ramiz hozir. Nima uchun sababchi bo'ladi? Ya'ni uni mexanizmini tushunishimiz kerak. Birinchi navbatda vitamin B12 ni so'rilishi orqali. Ya'ni yuqorida aytganimdek, vitamin B12 hayvon mahsulotlarida uchraydi va hayvon mahsulotlarida ham vitamin B12 hayvon oqsillariga birikkan holatda organizmga kiradi. Organizmga kirgandan keyin yuqorida aytib o'tganim H-xlor, ya'ni oshqozon shirasi vitamin B12 ni hayvon oqsildan ajratib yuboradi. Bu ajralgan vitamin B12 emas, keyinchalik so'lak tarkibidan ajralib turgan R-protein deb nomlanadi. Aynan mana shu R-protein bilan birikib kompleks hosil qiladi. Keyin bu R-protein demak 12 barmoqlicha duodenumga yetib keladi. R-protein bilan vitamin B12 birikkan holatda. Va R-protein va B12
pankreatik proteaziya, oshqozon osti bezidan ishlab chiqariladigan proteaza ferment ishtirokida ikkiga ajratib yuboriladi. Keyin vitamin B12, 12 barmoq ichagida intrinzik faktor bilan birikadi. Bu intrinzik faktor keyinchalik ilim yonbosh ichagining eng oxirgi qismiga boradi. Borgan payti iliumda intrinzik faktorni retseptori joylashgan bo'ladi. Aynan mana shu intrinzik faktor kelib o'z retseptoriga birikish hisobiga vitamin B12 so'riladi. Mana shu siklda, mana shu sxemada xohlagan, misol uchun oshqozon shirasini, R proteinini yoki pankreatik proteazani, intrinzik faktorini qaysi yetishmaydigan bo'lsa ham vitamin B12 so'rilishi kamayadi va vitamin B12 yetishmovchiligi kelib chiqar ekan. Bundan tashqari yana gastric bypass surgery, ya'ni bariatrik surgerylarda ham kelib chiqishi mumkin ekan vitamin B12 yetishmovchiligi sababi oshqozonning katta qismi ezilgandan keyin natijada qashqlar ishlab chiqarilishi ketadi. Bundan tashqari intrinzik faktorlar ishlab chiqarilishi ham kamayadi, sababi baribir ichakning ma'lum bir qismini zararlab qo'yishi mumkin. Yoki terminal iliumni to'g'ridan-to'g'ri kesib tashladigan holatlar. Misol uchun surgical resection qilinadi Crohn kasalligi uchun. Crohn kasalligi bu oshqozon ichak sistemasini transmural to'liq og'iz bo'shlig'idan anus sohasigacha to'liq yallig'lanish holati. Aynan mana shu bizga muhim bo'lgan iliumni ham zararlash hisobiga Crohn kasalligi vitamin B12 so'rilmay qolar ekan. Bundan tashqari yana metformin, ya'ni diabetiklar iste'mol qiladigan, ichadigan bu metformin dorisi ham vitamin B12 so'rilishini kamaytirib yuboradi. Va vegetarianlarda ham uchraydi. Ana endi yuqorida aytgan B9 bilan B12 bir-biriga juda ham o'xshab ketadi. Agar B9 vitamin beradigan bo'lsak, B12 vitaminini gematologik simptomlarini kamaytirib turishi mumkin ma'lum bir miqdorda, lekin neurologik simptomlarini yopib tura olmaydi. Sababi ikkalasi ham megaloblastik anemiyaga sababchi bo'ladi. Bulardan faqatgina B12 neurologik simptomlarga sababchi bo'ladi. Vitamin B9 beradigan bo'lsak, faqatgina gematologik simptomlari yaxshilanib, neurologik simptomlar saqlanib qoladigan bo'lsa, ham diagnostik ham terapevtik bo'ladi, ya'ni bu yerda vitamin B12 yetishmovchiligi ekan deb tashxis qo'ysak bo'ladi. Yetishmovchiligi xuddi poliomiyelita singari makrosiklar megaloblastik anemiya va undan tashqari bularda faqatgina eritrotsitlarning yetilishi buzilmaydi, balki neutrofillarning ham yetilishiga ta'sir qilish hisobiga hypersegmented mononuklear neutrofillar hosil bo'ladi. Ya'ni o'z normada ularda yadrosi 4 bo'lakli bo'lishi kerak bo'lsa, ularda keyinchalik ko'rishingiz mumkin, yadrosi 5 bo'lakli yoki undan ko'p bo'lib ketadi. Shuni hisobiga hypersegmented neutrofillar ham deyiladi. Qanday nerv sistemasini zararlash hisobiga paresteziya, ya'ni sezuvchanlik kamayib ketish holatlari va subacute combined degeneration holati ham kelib chiqadi ekan. Bu demak orqa miyani to'g'ridan-to'g'ri zararlanishi, yuqorida aytgandek miyelin qavatini sintezi uchun juda ham muhim. Bundan tashqari orqa miyani qavatlari normal shakllanishi uchun ham kerak bo'ladi. Agarda mana shu vitamin B12 kamayib ketadigan bo'lsa, orqa miyani quyidagi qismlari zararlanishi mumkin. Birinchisi bu dorsal column. Bu qism proprioception va ko'plab sezgilarga javob beradi. Ko'pincha proprioception, ya'ni oyoq bilan ko'z yumgan holatdagi sezgiga javob beradi. Bundan tashqari lateral cortico spinal tract, ya'ni harakatga ham javob berar ekan. Nafaqat sezgi, balki harakatga ham javob beradi va spinocerebellar trakt. Spinocerebellar trakt zararlanishi hisobiga bu bemorda
ataksiyalar, ya'ni bo'sh aylanishlari kelib chiqadi. Bular demak ikkita, ya'ni gomosilsistein ham metilmelanin kislota metabolizmi ishtirok etish hisobiga vitamin B12 yetishmovchilik kelib chiqsa, ham gomosilsistein ham metilmelanin kislota miqdori oshib ketadi. Uzoq vaqt yetishmovchilik yuzaga keladigan bo'lsa, yillab o'sha vitamin B12 yetishmaydigan bo'lsa, irreversible nerve damage, ya'ni ortga qaytmas nerv zararlanishiga sababchi bo'lib qoladi.